Tabiat sukunat ichidagi eng go'zal musiqa. Uning sirli so'zlarini daraxtlar shivirlab aytadi. Yerga tushayotgan yomg'ir tomchilari faqat tabiatning qo'shig'ini kuylaydi. Hatto qushlarning nag'masida ham borliqning sirli ohangi bor. Qo'shiqning muqaddimasi ham aslida tabiat ohangi. Uni tinglagan chog'imizda uzoq yillar avval ko'nglimizga kirib kelgan navolar yodga tushadi. Qalbimni xayollar maskan etsalar, qo'rqinchli shubhalar solsalar g'ulub. Bu qo'shiqning dunyosida yashash juda hayajonli. U olamda yog'duv ham bor, soya ham. Unda mehr bilan muhabbat diydorlashadi. So'ndi desalar, yurakda g'alayon boshlasa tuyg'u. O'kinchdan, alamdan sarg'aysa yuzim, seni sevgayman takror yolg'izim. O'kinchdan, alamdan sarg'aysa yuzim. Bu qo'shiq ko'ngil tinglaydigan va his qiladigan sehrli hikoya. Uning aytuvchisi esa juda xokisor, kamtar hofiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Oxunjon Madaliyev. Bahor keldi boqqa gulli yetaklab, quyosh chiqdi yer yuziga charaqlab. Qalb daftarin ochdim mayus varaqlab. Seni izlab nasibim, seni izlab. Seni izlab nasibim, seni izlab. Oxunjon Madaliyev 1963-yilning 21-mayida Farg'ona viloyati Oltiariq tumanining Yangi Arab qishlog'ida tavallud topgan. Bolaligidan zehni o'tkir va hissiyotlari nozik edi. O'ziga manzur bo'lgan qo'shiqlarni 1-2 marta eshitishi bilan yodlab olardi. Biz o'sha tuman markazida o'tirardik. Oxunjon bizdan endi 12 kilometr uzoqda o'tirardi. Yosh yigit, endi bizni yangi tushib turgan paytlarimiz havas qilib, shu onalari bizga Oxunjonni olib kelgan, shu sizga shogird deb. Keyin Oxunjon kelar edi, ishda mehmonxonamiz bor edi. Shu mehmonxonada rubob bo'lardi, rubobni cholib, biz to'yga ketsak ham o'shda kelib cholib biz yo'q bo'lsak ham o'sha xonaga kirib qo'shiqlarni aytib ketardi. Keyin o'zimiz tayyorgarlik qilganimizda biz nimani o'rgansak, zehni yoshligida ham o'tkir ekanmi? O'sha qo'shiqlarni birpasda bizdan ham oldin yodlab aytib yuraverardi. Mutaxassislarning aytishiga qaraganda, agar inson sog' bo'ladigan bo'lsa, o'pkasi sog' bo'ladigan bo'lsa, butun bo'ladigan bo'lsa, mashq qilsa qo'shiqchi bo'lishi mumkin ekan. Lekin san'atkor bo'lish uchun o'pkani sog' bo'lishi kifoya emas. San'atkor bo'lish uchun uning yuragi butun bo'lishi kerak. Oxun aka Xudo bergan san'atkor edi. Yuragi butun san'atkor edi. Men buni qayerdan bilaman? Bir suhbatlar paytida yoki she'r o'qiyotgan paytda yoki bir odam she'r o'qisa, uni eshitayotgan paytda Oxun aka shu she'rni dardli joyini his qilardi. Mana shu yeri zo'r ekan derdi. Haqiqatdan ham o'sha joyini topardi. Va qo'shiqlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, shu qo'shiqlarda ham eng zo'r joyini avj qilardi, eng dardli joyiga hasrat berardi tovushi bilan. Yelkamga yuk tashladi osmon deb dardni osmon qadar kengligini ifoda qilib berardi. Oxunjon bizga shogird bo'lib qoldi. Sekin-sekin endi ulg'aydi, musiqa maktabida o'qidi, u ham tuman markazida edi. To'lqin aka degan ustozimiz bordi, Alloh rahmat qilsin, o'tib ketgan. U kishidan qo'lda tahsil oldi-da, rubob cholishlardan. Keyin endi qo'shiqlarimni aytishni boshladi. O'sha birinchi o'sha ona, yoshligim, keyin orasida 84-yillardan ijod qilishni boshlashganda. Sekin-sekin
qo'shiqlarimiz o'sha 84-yilda o'sha Muhammad Yusufni qo'shig'ini aytganman, she'rini Shahmardonda bodom gullagan. O'shalarda aytib, keyin Omon Muxtorni ko'ngillar bir-birini izlab bugun bog'landi. Yig'lagan osmon emas, meni qalbim yig'lagan. Ash qo'shiqlarni bir afg'on qo'shilib qoldi. Nusali afg'on qo'shig'imiz. Ashlarni qo'shilib, keyin Oxunjon o'sha paytda 60 minutlik, 90 minutlik kasetalar bo'lardi. Shuni uylarda, keyin qirlarda sitli apparatlarni qo'yib yozilardi. Tolibjon degan qo'shnimiz bo'lar edi. Hozir ham bor, Sevinch Mo'minani otalari. Uyga keyin Oxunjonga apparat qo'yib yurib, hali qo'shiqlarni yozib yurib, o'sha kasetalar tarqab ketdi. Boshida o'sha nechta qo'shiq aytgan bo'lsa, o'sha meni qo'shig'im bilan aytib, o'sha qo'shiqlar bilan hamma yoqda keyin Oxunjon bo'lib ketdi. 1984-yil bo'lsa, 84-yilda biz endi 10 yashar, 11 yashar bolachalar bo'lsak, shu paytda Oxunjon Madaliyevni, ya'ni Oxun akam ustozimni Farg'ona vodiysida yarqirab sekin-sekin nomi chiqib qola boshlagan mahallar. Mangu obod bo'lgan O'zbekistonim, sendadir hayolim, sening hayoling. Bu qo'shiq, kelsin navbahor, keyin yig'lasa ko'z qaro bo'lur demagil. Bu qo'shiqlar Oxun akam ham biz qo'shiqlarini yodlab o'rganib ustozimiz deb u kishimga ham ixlos qilganmiz. Gerçi meni sevalmasang, sevgimga hech ko'nalmasang. Gerçi meni sevalmasang, sevgimga hech ko'nalmasang. Birga yurolmasang, sevaman deb aldab qo'ygan. Sevaman deb aldab qo'ygan. Oxunjon Madaliyev yuksakni ko'zlab, boshqalarni ortda qoldirishni sira istamas edi. Doimo oddiy xalq bilan barobar yurishni ma'qul ko'rardi. Shunchalik sodda, kamtar bo'lganki, hatto farzandlari ham otasi taniqli insonligini bilishmagan. Dadam o'tgan paytlarda roppa-rosa 10 yosh bo'lganman. Ya'ni 3-sinf o'quvchisi. Kichkinalik paytlarimda qaysidir ma'noda men bir mashhur odamning farzandi ekanligimni bilmas edim. Maktabda o'qiyotganimda o'shanda bilganman. Ya'ni bir mashhur odamning o'g'li ekanligimni. Ona Oxunjon Madaliyevning o'g'li mana shu bolada yoki ana sinfda o'qiydi-da, Oxunjon Madaliyev o'g'li ota-onalar majlisiga maktabimizda menga endi alohida ustozimiz dadingiz ayting, dadingiz kelsinlar deyishdi. Xo'p dedim, keldim, aytdim ayamga, shunaqa majlis bor ekan. Dadam borsinlar ekan. Keyin ayam, "Voy, dadang xizmatlari bor-ku" deb anaqa qilib, ya'ni aniq bo'ldi, boradilar deyishmadi ayam. Kelarmikinlar, kelmasmikinlar degan o'y xayol bilan turdik. Keyin bir payt keldi boshlanib ketib qoldi. Ana keldi, ana kelyapti, ana keldi. Kim keldi ekan deb qarasam, dadam kelgan ekanlar. Mashhur inson shu qadar xokisor bo'lishi mumkinmi deb o'ylab qolasiz ba'zida. Ha, bo'lishi mumkin ekan. Oxunjon Madaliyev katta sahnalarda necha kunlab konsertlar berganda ham, minglab muxlislar olqishini olganda ham samimiyligini qo'ymagan. Drujbada 15 kunlab konsert qo'ydik birga usta shogird. Tojikistonlarga bordik, Turkmanistonlarga borganmiz. Juda ko'p konsertlarda birga yurganmiz. Endi sekin-sekin keyin o'zlarini yo'llarini topishni boshladi. Shuhrat Ahmedov shoir bilasiz, o'zlari bitta joydan u she'r yozib, Shoxonjonga keyin qo'shiq bastalab, kerakli joyini bizdan maslahat so'rab, shunaqa o'zgartirib, keyin o'zlarining yo'llarini chiqarib, keyin Oxunjon Madaliyev bo'lib 89-yilda Kamolat 89 ko'rik tanlovi bo'ldi. Shunda birinchi o'rinda olib,
o'sha qo'ynimda bir yor ko'ynimda bir yor bilan keyin Oxunjon Madaliyev bo'lib yana hamma O'zbekistonga shov-shuv bo'ldi. Keyin 91-yilda 14 kun 2 seansdan Xalqlar do'stligi san'at saroyida 14 kun 2 seansdan qarang, bu yerda fonogramma yo'q. Faqat jonli aytiladi. Hozirgi konsertlarimiz 2 soat, 3 soat, 3,5 soat bo'lardi bitta konsert. Odamlar o'tirar edi. Shunaqa bo'lib, shu bilan Oxunjonni ijodi gullab ketdi. O'zini yo'llarini topib juda ko'p qo'shiq qildi. Asosan to'ydan tarqalgan qo'shiqlar bo'lardi. To'ylarda Oxun akam yonlarida Tolib akam o'sha apparatura qo'yardilar. Va shu bilan birga Tolib akam yaxshi, juda ham Oxun akamni targ'ib bo'lishida, o'sha paytda qo'shiqlarini xalqqa tezroq tanilishida Tolib akam juda ham katta hissalari bor. Sababi har to'yda erinmay borib to'ydan yozib olib, o'sha joyda albatta ishqibozlar kelib turgan bo'ladi. Yozib olingan lentaga, u payt lenta keyin uni kasetaga ko'chirib, o'sha yerdagi ovoz yozish studiyasida ishlaydigan bolalarga 10 so'm, 15 so'm, 20 so'm, 30 so'mga sotib ketardilar hamma to'ydan. O'shaning uchun hali to Kamolat 89da butun O'zbekiston tanigan bo'lsa, konkursda, lekin men aytgandek 84-yilda Farg'ona vodiysida deyarli har bitta xonadonda Oxunjon Madaliyev ustozimni qo'shiqlari jaranglar edi. Oxun aka aytgan birinchi qo'shiq, meni ijodimdan aytgan birinchi qo'shiq Muhabbatim rad etingiz, garchi so'zlar mayin bo'ldi degan she'r. Bu 88-yilda aytilgan edi. Buni sababi tarixi shundayki, men armiyadan yangi kelgan bolaman. Ikkinchi kursda o'qiyman Farg'onada. Keyin Kommuna degan gazeta bo'lardi, viloyat gazetasi. Shu gazetada turkum she'rlarim chiqqan. Shularning orasida shu she'r ham bor ekan. Keyin Abdulla degan do'stim bo'lardi, rahmatli, ikkalamiz shu sentyabr oylarining boshlarida Farg'ona shahrida bir kitob do'koni bo'lardi, nomdor. Markaziy univers maktabi yonida xiyobon bo'lardi, mana shu joyda. Ovoz yozish studiyalari bo'lardi. Keyin u paytlarda ovoz yozish studiyalari orqali qo'shiqlar tarqalar edi. Shu yerda o'tib ketsak, shu qo'shiq Muhabbatim rad etingiz degan nima qo'shiq ketyapti. Keyin birdan nima qildim? Abdullaga aytdim. Shu meni she'rim mana shu dedim. Ishonmadi endi albatta. Keyin xullas borib shu kasetani sotib oldik, qayta eshitdik. Endi shu bir ajoyib ohangni topgan. Hindcha ohangmi, ishqilib bir odamga yoqadigan ohangni topgan. Endi qizig'i Oxun akani qarangki, nimasini bir ajoyib nima deymiz endi, odam shamandaligini. Shu bizni Bag'dodga to'yga boribdilar. Bag'dod tumaniga to'yga borib, shu to'yda keyin shu qo'shiqda aytib, meni nomimda aytib, Iqbol degan shoir bor shu Bag'dodda, kelajagi porloq shoir deganlar. Shu zapis yozuvida shunaqa ketadi. Keyin shu to'yda egalariga aytgan ekanlarki, shu yigit mabodo ko'rinsa, meni salomimni aytinglar, bir ko'rishaylik. Men shunaqa nimadan manzildaman deb aytganlar. Qayerga borsam mana Oxun qo'shig'ini aytgan, Muhabbatim rad etingiz yozgan shoir shunaqa bo'lib ketardi. Endi u paytlarda shunaqa edi. Muhabbatim rad etdingiz, garchi so'zlar mayin bo'ldi. Muhabbatim rad etdingiz, garchi so'zlar mayin bo'ldi. Shu mayin so'z ohangida taqdirimiz tayin bo'ldi. Shu mayin so'z ohangida taqdirimiz tayin bo'ldi. Oxunjonni bitta yaxshi odati bor ediki, qo'shiqchida masalan meni qo'shig'im emas, Sherali Jo'rib qo'shiqni ham yaxshi aytar edi. Karim Soyibning qo'shig'ini ham yaxshi aytar edi. Hammasini yaxshi ko'rgan qo'shiqlarini o'ziga olib, yodlab, u qo'shiq so'rab qolsa bilmayman demas edi. O'sha Abdurov Olimov qo'shiqlarini ham, Abdurov Olimov ukasini qo'shiqlari ham bor edi. Uning qo'shiqlarini ham 5-4 ta qo'shiqlarini ham aytgan. Ularni ham yaxshi aytar edi. Mana Qodir Mirashurov. Biz 15 kishi gap berdik o'sha paytda. O'shanda eng yoshi Oxunjon Madaliyev edi. Oramizga qo'shib olganmiz erka qilib. Muhriddin Xoliqov bilan ular o'sha G'iyos, Hojibay Tojiboyev, Obidjon Asomov, Ilhom Jo'rayev, bu yerdan men, Oxunjon ashna bo'lib
hammamiz gap yerdik. O'sha gapda ham keyin hammamiz bir-birimizni qo'shiqlarimizni ko'pini bilardik. O'sha yerda nima ijod bo'lsa, mana buni ayting desa, darrov torda olib Oxunjon aytib beraverardi. Men juda ham ko'p Oxunjonni men yaxshi tomonlarini ko'p ko'rganman. Chunki biz birin-ketin chiqqanmiz. Birin-ketin chiqqanimiz uchun misol bitta to'yga men borsam yoki tadbirda bo'lsam Oxunjon kelardi. Oxunjon bor tadbirda men borardim. Mana misol men o'zim yoki borib qolsam, Oxunjon rahmatlining sozandalari bo'lsa, hamma sozandalarni otlantirib, hamma qo'shig'imga chalib berishardi. Shunday bo'lgandiki, men bilan Oxunjonning qo'shiqlarimiz bir-birimiz sozandasi yoddan bilib olgan. Chalib ketaveradi. Uni qo'shiqlari shunday ediki, qiyin emas. O'rganishi qiyin emas, so'zi qiyin emas, musiqasi qiyin emas. Shuning uchun meni sozandalarim bittada musiqasini bilib olishardi, chalib ketishaverardi. Oddiygina bo'lardi, lekin odamlarga yoqardi. Juda ko'p xo'p qo'shiqlar qildik. Bitta she'r yozib berdim. Men azaldan qidirgan dilbar degan she'r yozib berdim. O'sha she'r nima bo'ldi? O'zim kuylab berdim ohangini. Mana shunaqa aytasan desam, bo'ldi dedi. Shu bilan qo'shiqqa aylandi u. Va nihoyat uchrading mana. Men azaldan qidirgan dilbar. Hayron bo'lib qoshing chimirman. Men azaldan qidirgan dilbar. Hayron bo'lib qoshing chimirman. Men azaldan qidirgan dilbar. 4 ta farzand bo'lsak, har birimizga alohida e'tibor bo'lar ekan. Hozir o'ylab qarasam, endi yoshligimizda tushunmaganmiz. Demoqchimanki, misol uchun 4 ta bola bo'lsa, hamma shirinlikni yaxshi ko'radi. Misol bir paket shirinlik olib kelib bersalar, hammamiz xursand bo'lardik. Lekin unaqa emas edi. Qanday unaqa emas deganda, misol uchun katta opam o'zini yoshiga yarasha nimadir alohida olib kelardilar. Kichkina opamga yana o'ziga bir yarasha nimadir, menga alohida nimadir, ukamga degandek, mana shunaqa alohida e'tibor bor edi hammamizga. Qayerlargadir borsalar, o'sha ko'zlariga chiroyli ko'rinsa, misol uchunda, hani magazinlarga kirsalar, opalarimga ham ko'ylak tanlab olib kelaverardilar. Misol uchunda ko'zimga chiroyli ko'rindi, olaverdim-da deb endi ko'pincha loyiq ham tushardi. Olib kelgan kiyimlar misol uchun menga olib kelsalar, menga loyiq kelardi. Opalarimga olib kelsa, mana shunaqa bo'lardi. Hozir to'g'risini aytsam, men bir magazinga kirib qizimga narsa ola olmayman-da. To'g'ri, o'g'limga olishim mumkin, ya'ni kiyim masalasida demoqchiman. O'g'limga olishim mumkin. Lekin qizimga ola olmasam kerak-da. Shuning uchun uni har doim o'zini olib boraman. Hech, ya'ni o'zim olib ko'rmaganman-da. Lekin dadam olib kelardilar mana shunaqa. Qilichbekni ashlachi bo'ladi hech kim o'ylamagandi. Sababi Oxunjon o'zi ham yurist bo'ladi birdirda. Endi qandaydir o'sha 8-sinfdan keyin ko'yniga soldimi, otasi o'tib ketgandan keyin shu Zokir akam qayimib bir kun shu Qilichbek ashlatyapti ekan, konsert qilaylik deb qoldi. Keyin men Oxunjonni jiyani bor, Sherali degan, Sheraliga telefon qilib shunaqa deyapti Zokir akam desam, 6 ta qo'shig'i bor xolos-ku aka, qanaqa bo'ladi? Keyin Turkiston saroyida konsert qildik. Men yana 3-4 ta san'atkorlarni qo'shdik, ko'pchilik bo'lib, endi Qilichbek shu 6 ta qo'shig'ini aytdi. Ajetda ham yana paq etib portlab chiqdi, yana o'zini joyini o'sha Qilichbek madali bo'lib ketdi. Shundan keyin shu ham ta'sir bo'ldimi? Keyin ijod qilishni boshladi, qo'shiqlarni ko'paytirdi u ham. 1000 marta sevingan sevgimga bir marta sevinsang yetardi. 1000 marta sevingan sevgimga bir marta sevinsang yetardi. 1000 yilga yetgulik sevgimga bir lahza sevganing yetardi.
ming yilga yetgulik sevgimga bir lahza sevganing yetardi. Dadamning qo'shiqlarini ijro qilishni mas'uliyati katta men uchun. Hattoki o'sha yangi musiqiy sayqal deymiz, aranjirovka qildirayotganimda ham imkon qadar o'zgartirmaslikka mana shu harakat qilamiz. Mani eng nima deydi, menga imkon qadar o'shandan o'zimni ehtiyot qiladigan narsam dadasini qo'shig'ini buzib qo'yibdi degan narsadan men juda o'zimni ehtiyot qilaman. Lekin hatto o'sha bo'g'inlari ham o'zgartirmasdan shunday ligicha bo'lsin. Sababi qat'iyatdir o'zgartirsangiz biladi odamlar. Birga bir qilib ayta olmayman men baribir. Lekin o'sha ozgina o'zgarib qolgan joyi bo'lsa ham aytishadi menga. Shunaqa joyida sal boshqacharoq aytib qo'yibsiz-da deb. Endi men aytaman baholi qudrat deb. Oxunjon Madaliyev har doim ijod bilan band edi. Go'yoki umri qisqaligini avvaldan sezgandek, hamma narsaga ulgurish uchun juda tez harakat qilardi. Bo'sh vaqti deyarli bo'lmas edi. To'ylarni-ku gapirmasa ham bo'ladi. Hech keti uzilmasdi. Mana misol men qoyil qolganman. Mana misol bir yilda 12 oy bo'lsa, bir oy ro'za bo'ladi. Ramazon oyi bo'ladi. Ramazon oyida to'y qilinmaydi. Lekin shunday paytlar bo'lganki, bir oy Ramazon oyida Oxunjon to'yi bo'lgan. Qarang. Qanaqa to'y desa, odamlarga vaqti yo'q uchun odamlar Ramazonda to'y qilganda shu odam bolalar vaqtiga qarab. Mahallada kim to'y qilsa, Oxunakam atyo Qo'qonda yo Andijonda qayerda to'y bo'lsalar ham kelardilar baribir. To'yda oxiriga bo'lsa ham kelib ikkita aytib berib, ali mahalla ko'yida, ali odamlar ko'ngli uchun Oxunakam kirib kelsa, yana gururli hamma ungacha to'y tarqagan bo'ladi. To'yda oxiriga kelib qoladilar, yana hamma to'plangan, yana o'sha vaholanki shu qishloqning bolasi har kuni ko'rishadi. Nima endi emas edi-da. Ya'ni Oxunakamni o'zini qishlog'ida ham juda ham qadrlashgan. Sababi o'sha siz aytmoqchi, hammaga mehrli, muhabbatli, muruvvatli bo'lganliklari uchun. Bir uyda bo'sh o'tirganlarni bilmaymiz-da biz. Ya'ni o'sha uyda o'sha jamoalari bilan repetitsiya qilib, yangi qo'shiqlar ustida ishlanardi, tayyorgarlik bo'lardi. Ya'ni o'sha payt ekan-da, aslida bo'sh paytlari. Lekin o'shanda ham bir bekor o'tirmaganlar-da. Doim shu xalq xizmatida. Oxunjonda bitta odat bordiki, shoirlarni uncha katta kichikligiga qaramasdi. She'r yoqib qolsa, o'sha xirgoy yiqib yuraverardi-da, darrov bolalar keyin muzikantlar cholar edi. Shu qilib o'sha kun to'yda aytib boraverar edi. Zehni yaxshi edi, yaxshi yod olar edi. Muhammad aka, Muhammad Yusuf juda yaxshi ko'rardi Oxun akani. Bir esimda bor. Shu Andijonga borgan paytimizda Oxun aka Muhammad akaga aytdilarki, aka bir meni ham bir dardimni bir qo'shiq qilib bersangiz. Shu qancha qo'shiqlarim yaratilishi kerak bo'lgan qo'shiqlar to'ylarda o'tib ketyapti. To'ylarda ovora bo'lib shu qo'shiqlarga qo'lim tegmayapti, vaqtim bo'lmayapti. Shu qo'shiqlarni oldida hijolatman dedi. Keyin Muhammad aka aytdiki, Oxun dedi, sen uchun she'r tayyor dedi. Keyin ikkalasi keyin bir nimaga kirib, xonaga kirib ijod qilishdi. Aytilmagan qo'shiqlarim sizdan uzr degan qo'shiq yozilgan. Shu nimada paytda biz bahorga ko'ngil berdik, kuzdan uzr. Bahorlarda qolib ketgan qizdan uzr. Keyin aytilmagan qo'shiqlarim sizdan uzr. Keyin chiqib o'qishdi-da, keyin men aytdim, zo'r bo'pti, faqat dedim shu Oxun degan nimani ham qo'shib qo'yaylik dedim. Desam Muhammad aka aytdi, zo'r taklif bo'ldi, zo'r gap bo'ldi dedilar. Keyin oxirida sizlarsiz men baxti yarim, ko'ngli yarim Oxun bo'ldim deb qo'shib berdilar. Qo'shiq ham juda dardli bir qo'shiq bo'lgan, ajoyib bir qo'shiqlardan bittasi bo'lgan. Oxun aka shuni juda yaxshi ko'rib aytib yurardi. Muhammad aka uncha odamni yoqtirmasdi. Uncha qo'shiqchini yoniga keltirmasdi, lekin Oxun aka desa yashnab ketar edi.
chunki Oxun akani samimiyati, Muhammad akani ham samimiyatiga esh qo'sh. Muhammad aka ham shu mana shu tuproqdan uzilmagan kamtar chapani ijodkor edi, shoir edi, ustozimiz edi. Mana shu ikkita katta bir ijodkor edi shaxsiyatida. Men mana shu kamtarlikni va xalq nima uchun sevganligini, xalq nima uchun haligacha yaxshi ko'rishini sababini men o'ylaymanki, mana shu tabiiy tug'ma Xudo yuqtirgan ziyoliligida, madaniyatida, kamtarligida deb bilaman. Biz bahorga oshiq bo'ldik kuzdan uzr, xazonlarida qolib ketgan qizdan uzr. Bizdan har ne o'tgan bo'lsa o'tdi mayli, bizdan har ne o'tgan bo'lsa o'tdi mayli, voy dodey. Qaysi qo'shiqda aytsalar, Oxun akam, masalan, boshqalarning qo'shiqlaridan eslaylikda o'sha davrda Yig'lagan osmon emasdi. Men garchi Qilich akam ustozimizning qo'shiqlari bo'lishiga qaramasdan, men Oxun akamdan o'rganganman. Oxun akam aytsalar bo'ldi, o'sha qo'shiq ommalashardi. Ommalashib ketaverardi. Shunaqa bir Allohim xislat bergan edi va talaffuz eng ahamiyatli joyi. Oxun akam Sherali Jo'rayev ustozimizdan o'sha so'zni to'g'ri talaffuz qilishni eng zo'r ko'chirgan shogirdlari Oxun akam dirdim. Chunki Oxun akamni to'ydagi yozib olingan qo'shig'ini eshitsangiz ham, studiyadagini ham so'z mana joyda nima deyildi demaysizda, shu qadar burro kuylardilar. Shu xislat Sherali Jo'rayev ustozdan Oxun akamga ham o'tgan. Oxunjonni fazilatlaridan eng biri, bu ham yangilik qildi. Bu ham she'raki bo'lib qolmadi. Yo boshqa bo'lib qolmadi. O'z ovozi, o'zini gapi bilan yaxshi shoirlarning she'rlarini aytdi. Muhammad Yusufni aytdi. Ishqilib o'zbek, mana o'sha turkman qizi degan qo'shig'i o'zbek qizlarini hayoga, iffatga, o'zbekchilikka, oqibatga chaqiradigan qo'shiqlar bilan bu elga tanilib, qayerda bo'lsa billa borsak ham meni nihoyatda hurmat qilardi. Mani bir ashulam bordi. Qizil gulbarga hech qor tushmasin, alamli boshga ham ozor tushmasin. Dunyoda yagona tilagim shuki, Oxunjon yaxshi nomingizga g'ubor tushmasin degan ashulam bo'lardi. Shuni otini qo'shib yuborardim hazillashib. Shuni ayting deb o'zi aytmasdan birinchi menga ashula aytkazib, shunaqa haligi o'zidan kattani hurmat qilardi. Ustozni ustoz bilardi. O'zidan kichkinalarni ham izzat hurmat qiladigan bir kichik ko'ngil o'zbek san'atida shu yorqin yulduz bo'lib, afsus va yana afsus nadomatlar erta so'ngan bir yulduzlardan deb hisoblayman. Oxunjon Madaliyev qisqa umr ko'rgan bo'lsa ham O'zbekistonda O'rta Osiyoga tagiga o't yoqib qo'ygan qo'shiqchilardan bittasi bo'ladi. Chunki shu buna paytlar bo'lganman, o'zga boqib bo'lganman. Mana misol O'zbekiston xalq artisti marhum ustozimiz Sherali Jo'rayev qayerga borsa hamma ashulachi to'xtatilgan. Hop, she'raka navbat degan she'raka chiqib 1 soatmi 2 soat aytgan odamlar hamma yerda ko'targanda, chunki uni shunaqa xalqni ichida sevimli odam bo'lganda u odam. Hattoki men nima demoqchiman, Sherali Jo'rayevdek odamga kelib turib, she'raka siz yaxshi ko'ramiz-ku, Oxunjonni ikkita eshitaylik deyishgan joylari bo'lgan. Bu nima degani? Bu degani Xudo taolo shu omad degan narsani shunaqa berganki, shu yigitga hamma qoyil qolgan qilgan. Oxunjon Madaliyev haqida so'z borganda, uning turkman qiz qo'shig'ini eslamaslikning sira iloji yo'q. 80-yillar. Shu qo'shiq katta sahnada ilk bor ijro etildi. Cheksiz olqishlar oldi. Va u tez orada rosa ovoza bo'ldi. Muhammad Yusufni Mushtumda nimasi? Turkman qizga uylanaman, yana 41-yil olmalari, bir narsa she'rlari chiqqan. O'shadan turkman qizga uylanaman topib oldim. Turkman qizga uylanaman. Keyin shuni bir joyga olib qo'ydim. Keyin shu oralig'ida Muhammad Yusuf bilan qaysidir deputatimizni uchrashuvida Guvayda tumanida bo'lib qoldik. Keyin Muhammad Yusufga aytdim, Mushtumda chiqqan she'rlaringizdan bittasini qo'shiq qilyapmiz-da Muhammad aka desam, o'ylab tur.
41-yil olmalarimi? Uni yana bir she'rlar, yo ular emas. Turkman qizga uylanaman degan she'ringizni qo'shiq qilamiz. Shunga tayyorgarlik ketyapti desak, Turkman qizga yo qanaqa bo'lar ekan? Siz yozibsiz-ku dedim. Shu bilan bo'pti, mayli deb qolishdi. Shu bilan u kishim uchun kutilmagan bo'ldi. Biz o'sha Turkman qizga uylanaman deb birinchisini shu Muhriddin Xoliqov bilan birgalikda Xalqlar do'stligi saroyida konsert qo'ygan paytimiz, endi men bu Turkman qizni qo'shig'ini, Oxunjondikini bir dona qo'shig'ini finalga olib qo'ydim. Tayyorladik. Yodam edi Oxunjonga. Katta qilib yozib, doirani ichiga tashlab qo'ydik. Keyin oxiriga qo'ydik o'sha ashulalarni. Keyin shu bilan oxirida Oxunjon o'sha qo'shiqda aytdi. Aylanaman sharqni kezib, aylanaman. Shunaqa bir Turkman qizga uylanaman deganda zal portladi-da endi. Shunaqa fayz olib konsertda hamma narsa esdan chiqdi o'sha qo'shiqda oldi. Bitta o'sha qo'shiq hamma yoqni titratib chiqib ketdi endi. Oxun aka stadionlarda qo'shiq aytib ham o'zini kamtarligini yo'qotmagan, o'zligini yo'qotmagan. Oxun akani bir kuni uylariga borsam, qish payti eshiklarida bu voqea shu 91-92-yillarda bo'lyapti. Borsam eshiklarda qator turkmanlar turibdi. Turkman kiyimida turibdi. Keyin so'rasam, o'zi ko'rganimdan tushundim. Turkman qizga uylanaman degan qo'shiq uchun kelgan. Turkmanistondan kelishgan, Dashovuzdan kelishgan. Aytishyaptiki, bitta shu qo'shiqda aytib bersangiz bo'ldi. Samolyotda olib ketamiz, samolyotda olib kelib qo'yamiz. Shu Turkman qizga uylanaman degan qo'shiqda aytsangiz bo'ldi. Bo'ldi, tamom. Mana shu darajada xalqaro miqyosga chiqib ketgan, xalqaro darajaga chiqib ketgan san'atkor edi. Lekin oyog'i yerdan uzilmadi. Sababi tarbiya ko'rgan edi. Sababi san'atni og'ir yo'llarini bosib o'tgan edi. San'atni noni qattiq ekanligini his qilgan edi. Mana shu zalvor va o'zini ichki madaniyati, Xudo bergan ichki madaniyati Oxun akani shu oxirgi kunlarigacha shu kamtarligini saqlab qoldi. Albatta odam o'zi ataylab men kamtar bo'laman deb harakat qilmaydi. Bu zalvor yurakda bo'ladi. Turkman qizda aytilgandan keyin Yulduz xonim kelganga javob berishgan. Bu endi deb o'ylaysiz faqat yaxshilikka. Hech qanaqa odamlar unaqa ekan, hali gaplar chiqarishgan. Biz uning ichida mana o'sha Shuhrat Ahmedov unga javob yozgan. Erta faqat ijodning ta'siri. To'ylarda ham ikkalari ko'rishib qolsa, juda bir-birini hurmat qilardi. Yulduz xonim, Oxunjon ham juda ikkovida faqat ijod ta'sirida nima deydi? Bunyod bo'lgan qo'shiqlar. Aylanaman sharqni kezib aylanaman. Iboli bir yor topolmay o'ylanaman. Aylanaman sharqni kezib aylanaman. Iboli bir yor topolmay o'ylanaman. Dadamdagi ko'p xislatlarni o'shandayligicha o'zimga olishdi. Rosa harakat qilyapman, lekin oson emas ekan. Ya'ni o'sha hammaga birdek, ya'ni hamma narsaga e'tiborli bo'lish, hammani birdek ko'nglini olish, hamma uchun yaxshi inson bo'lish, o'zimga o'zim shu narsalarni qattiq bir o'rganishga, qattiq bir shunaqa inson bo'lishga harakat boshlaganman. Endi bilmadim endi qaysi darajada. Shu qadar ixlosmand bo'lganligimdan to'ydagi yozuvlarda yo'talib yuboradilar, qayerdadir kulib yuborilgan joylari bo'ladi yoki qayerdadir bir ikki takt qo'yib yuborib aytib yuborgan joylari. Biz shu qadar ixlosmandki, o'sha yo'talgan bo'lsalar, o'sha joyda albatta yo'talamiz-da endi biz ham. Shunaqa va endi shu muhabbat, shunaqa ixlos javobsiz qolmadi. Kun kelib Oxun akam ham meni shu eng yaxshi ko'rgan shogirdlari safida qabul qildilar. Oxunjon Madaliyevning ijrolari ichida bir navo borki, uning har lahzasi hayajonli.
har ona sog'inchga to'la. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Aslida boshqa bir xonanda uchun yaratilgan bu qo'shiq yillar o'tib Oxunjon Madaliyevning qalbiga ko'chgani ajib bir holat. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas degan qo'shig'imiz juda mashhur bo'lgan. U o'zi aslida boshqa bir san'atkor bo'lib yuraman degan bir havaskor uchun yozilgan edi. Poyezdda yozilgan bu she'r. Poyezdda ketayotgan paytimizda meni tanib qolib, shu she'r yozib berasiz deganda, men aytib turganman, u yozib olgan. Bu 93-yil. Keyin shu bilan u san'atga kompozitorga olib borib bergan, bastakorga olib borib bergan, bastakor uni qo'shiq qilgan, u mashhur bo'lib ketgan. Va u yaxshi chiqqan qo'shiqni Oxun akaga berib yuborgan, san'at o'sha nima, bastakor. Haligi mendan she'rni yozib olgan, qolib ketgan g'aflatda. Xullas keyin bir kun men borsam, Oxun aka bir yangi qo'shiqlar qilib qo'ydim, eshitib ko'rasizmi deb, bu paytda magnitofon bo'lardi, kaseta bo'lardi, kasetani qo'yib berdilar shu yangi hovlilarda, Oltiariqda. Keyin eshitib o'tiribman, haliginga shu she'rni yozib berganim esimda yo'q. Keyin bir payt qarasam, so'zlari yoqimli so'zlari. Keyin aytdim, she'r zo'r ekan dedim. Desam, kuldilarda. Bu sizni she'ringiz-ku bu dedilar. Aytdim, yo'q dedim, keyin esladim. Dedim, aka dedim, bu she'rni dedim, men palonchiga yozuvdim. Bag'dodlik biz o'zimizni hamqishloq bir hamyurtga yozgan edim. Desam, to'xtang dedilar, ketdik dedilar, borib dedilar, rozi qilib olamiz bu she'rni. U paytda Oxun aka yulduz bo'lgan. Mega yulduz bugungi kunda aytganda shu darajaga chiqqan paytlar edi. Moshinalarga chiqib, o'sha bolani qishlog'iga borib qidirsak, baxtimizga yo'q ekan u bola. Lekin ota-onasini rozi qilib kirib, juda qo'llari ko'kslarida shu o'g'illaringizni shu qo'shiqlarini men shunaqa qilib bilmasdan olgan ekanman, shuni aytib o'rgan ekanman. Endi ular Oxun aka kelganiga to'y bo'lib ketdi. Umuman hayron bo'lib qolishdi, bir sarosimaga tushib qolishdi. Oxun aka shunaqa qilib kelsalar, o'g'il kelsalar, shunaqa biz uzrimizni aytib qo'yasiz. Mana bu telefonim, bir ko'rishsak, men uzrimni aytmoqchiman va rozi qilmoqchiman. Mana shunaqa odam edi. Shunaqa kamtar odam edi. G'amgin yurak, g'amgusor yurak. Bechorani xo'rlasang bo'lmas. G'amgin yurak, g'amgusor yurak. Bechorani xo'rlasang bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Baxtli bo'lishning eng yaxshi yo'li boshqalarni baxtli qilish deguvchi edi donolardan biri. Oxun aka ham tanish yoki notanish insonlarga muruvvat qilib, ezgulik baxsh etardi va shundan ko'ngli chog' bo'lardi. O'sha paytda deylik, endi o'sha ovqatlanayotgan paytda shu ko'chadan endi to'g'ri begona odam o'tmaydi, mana shu o'zimizning qishlog'imiz odam o'tadi. Kimdir o'tib qolsa, kirmaguncha o'sha odamni kirmaguncha qo'ymas ekanlar. Shar o'rnlaridan turib chiqib, "Ey uka yoki aka, palonchijon yoki baqa keling deb, "Yo'q, aka, yo'q, kiring" deb o'tiring. Rizq nasiba, birga ovqatlanaylik, keling deb mana shu yedirib kuzatar ekanlar. Keyin hayron bo'lib tursak dedilar. Shu odam rizqi bor ekan. O'shaning uchun mana shu yerdan o'tdi. Shuni deb o'zlari xursand bo'lar ekanlar-da shunaqa ishdan. 22-23 yoshlaridan agar shu Farg'ona vodiysida tanilib 22-23 yoshlaridan tanilgan bo'lsalar, 15 yil bor, ana 15 yil taniqli xonanda bo'lib umr kechirganlar. Ana o'sha 15 yillik mashhurlik hayotida juda ko'p ishlarni qilib ulgurgan Oxun akam. Mahalla ko'yiga Oxun akam eshigini taqillatib borgan, birorta odam yordam so'rab borgan, hech kimni qo'li quruq qaytmagan. Oxun akamki 37 ga kirib o'tdilar. O'sha shuncha 37 yilda qilgan ishlarini biz mana 50 ga kirib hali ham qilaganimiz. Kerak bo'lsa o'ng qo'ling bilan berganing chap qo'ling bilmasin derdilar-da.
yo'l-yo'lakay men o'zim ko'p birga yurgan paytlarimda ham yo'l-yo'lakay mana shu deylik ehson qilib ketaverardilar-da. Shunaqa ehson qilib kimgadir shu yaxshilik qilib ketaverardilar. Lekin hech kimga birovga aytib yo anaqa yo'q, unaqa narsa yo'q edi. Bo'ldi, esdan chiqardi. O'sha ish o'sha yerda qoldi edi. Men juda ko'pchilikdan bu narsani mana hozirgacha eshitib kelyapman. Aytishadi-da, o'sha Oxunjon aka palon joyga to'yga kelganda deydi, biz endi kichkinaroq bola bo'lganmiz. Biz sal chetroqda turganmiz, o'sha odamlar bilan endi so'rashib kelib, biz hattoki sal chetroqda bo'lsak ham, "Ey yigitlar, yaxshimisizlar?" deb biz tomonga so'rashgani kelardilar. Biz endi o'sha payt, "Voy, Oxun aka bilan so'rashdik" deb xursand bo'lib qolaverar ekanmiz-u. Hozir o'ylasak, biz yosh bola bo'lsak ham bizgacha e'tibor qilgan ekanlar deydi. Keyin mana shu buni ham mana shu o'rtoqlaridan eshitganman. Darvozaxonamizda, shu uyimizda darvozaxonamizda so'ri turardi. Deylik o'sha uyda bo'lgan paytlarda o'sha o'rtoqlarini chaqirib birga ovqatlanishardi. Juda to'g'ri ish qilgan ekanlar. Misol uchun o'sha payt Toshkentga ketmasdan mana shu yerda yurib, shu yerda ijod qilib. Chunki qarangki, xalqqa, eshituvchiga u ashula Toshkentda yozilganmi yoki bir chet elda yozilganmi, uncha unaqa ahamiyati yo'q-da uni. Avvalo unga yoqsa bo'ldi-da u. Hech esimdan chiqmaydi, Oxun aka bilan ikkalamiz o'tirib, bu yoqda ko'rsatuv jarayonlar, mana televideniyada ishlaysiz, bilasizku, ko'rsatuv jarayonlari ketyapti, ish qaynab yotibdi. Assalomda o'sha payt 100 ta odam ishlaydi. To'stopolon ikkalamiz qo'shiqni yozyapmiz. Bu qo'shiq yonimga kel yorim, quchog'imga kel degan qo'shiq. Daraxtdek qo'llarim ko'kka cho'zilgan, sog'ingan bahorim chorbog'imga kel. Dil torim uzilgan, ko'ngil buzilgan, yonimga kel yorim, quchog'imga kel degan nima. Endi men yozyapman, Oxun aka shu joyda o'zida muzika tayyor. O'sha muzikaga solib yurib aytyapti. Odamlar kirib chiqib turibdi, parvo qilmaydi, ilhom nimasida, og'ushida. Shuni zavqi esimdan chiqmaydi. Yoningga kel jonim degan variant ham bo'lgan. Yonimga kel jonim, quchog'imga kel. Keyin Oxun aka aytdiki, "Yo'q, jonim bo'lmaydi. Jonim dedi, shilqim so'z" dedi. Yorim desa, bu kengroq, bu chiroyliroq, adabiyroq so'z dedi. Qarang, so'zni his qilganlarni. Daraxtdek qo'llarim ko'kka cho'zilgan, sog'ingan bahorim chorbog'imga kel. Dil torim uzilgan, ko'ngil buzilgan, yonimga kel yorim, quchog'imga kel. 37 yoshgacha misol uchun juda ko'p narsaga ulgurganlar. Endi tushunyapmiz. Ko'p narsaga ulgurganlar. Faqatgina to'yga borib kelish yoki ijod qilish yoki konsertga chiqish emasda, onani o'sha hurmat qilishdi, e'zozlashdi. Haqiqatan ham biz endi o'sha dadamdan o'rgandik. Sal buvim rahmatli dadamga nimanidir "Anaqa bo'ldi" deyishlari shart emas edi. Shundoq qovoqlarni solib, kayfiyatlari yo'q, o'tirib olsalar bo'ldi deydi. Chunki dadam bittada bilardilar-da, buvimning kayfiyatlari yaxshi yoki yomonligini. Agar ozgina sal qovoqlarini solib o'tirgan bo'lsalar, nima bo'ldi ekan deb shu ko'ngillarini topishga shu harakat qilib, bu yoqdan surishtirib degandek, nimaga bu kayfiyati yo'q? Nima bo'ldi ekan deb o'sha sababini topib, keyin o'shani oldini olinardi. Oxunjon Madaliyevning muxlislari ham o'zi kabi kamtar, xokisor va eng muhimi sodiq insonlar. Vafotidan so'ng shuncha yillar o'tgan bo'lsa-da, hamon xonadonini ziyorat qilishni kanda qilishmas ekan.
dadamni tug'ilgan kunlarida biz uyga nima deydi hali ehson qilyapmiz deb odam chaqirishimiz shart emasda. O'zlari kelishadi. Har xil viloyat erinmasdan. U anaqa yo'q. Bir uzoq Qashqadaryo deysizmi, Surxondaryo deysizmi, Samarqand farqi yo'q. Hamma viloyatdan. Yildan yilga keluvchilarning soni yana ko'payyaptiki, kamaymayapti. Har kuni bir qator eslashimiz bor. Masalan, o'zimizda bir nimadir tasodif bo'ladi, yo qo'shiqlarni kuylaymiz, yo qayerdadir bunaqa. Demak, bu odamlarni tili bilan dili bir edi Oxin akani. O'sha quvnoq odam, o'sha oliyjanob odam, qo'lidan kelgancha hammaga yaxshilik qiladigan odam, hech qachon kibrlanmaganlar. O'sha sodda oddiyligi bilan yashab, oddiyligi bilan o'tdilar va kunimizda mana farzandlari Qilichbek davom ettiryaptilar ota kasbini. Oxin akami umrini, Oxin akam erishalmagan bir umidlarni, orzularni, yutuqlarni men Qilichbekka tilagan bo'lardim. Respublikaning hamma joylarida Oxinjonni o'ziga yarasha shinavandasi, o'ziga yarasha shogirdi bor. Bu abadiy, xudo xolasa o'lmaydi yonimizda deyman. O'sha dadamni gapirgan gaplari ko'p menga asqotadi. Ya'ni o'sha qaysidir vaziyatda bo'ladi-yu, nimadir o'zini vaqti kelganda, o'zi tasodifiy uchraganda, o'shanda dadam shunaqa degandilar yoki shunaqa qilgandilar degan holat menga keladi.